Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum aziz YouTube shohlari va kanalimiz obunachilari. Mana keyingi ikkinchi uyimizni ko'rsatib o'tyapmiz. Buxoro viloyati Jondor tumanining Shokirov litseyining yonidagi Navgadga kirishda mana bu yerda Mahmud Tarobiyni beraman ko'chami? Mahmud Tarobiy ko'chasi 3-chi domda joylashgan. Mana bu yerda 1-chi etajda joylashgan 3 xonali domimizni ko'rsatib o'tamiz. Bu 3 xonalik 4 xona qilingan. Marhamat, kimga ma'qul kelsa aloqaga chiqinglar. Ekran yuzida o'zimni telefon raqamlarim bo'ladi. Kimdaki mana shunaqa o'z mahsulotini bizning kanalda reklama qildirmoqchi bo'lsa ham, reklama uchun ham barcha telefonlar mana shu ekran yuzidagi telefonlarga bo'ladi. Kutinglar akalarim, 3-chi uyni ham ko'rsatib o'taman sizlarga. Nasib bo'lsa hozir egasini kutib o'tiraman, kelsa video qilamiz, uni ham narx-navosi bilan tushuntirib o'taman. 74 kvadratli uy. Naqdiga pulini aytib o'tdim. Marhamat, bog'lanaverasizlar. Keyin bir narsani aytib o'tib ketay akalarim, mana bu yerda mana kolodisi ham bor, mana kolodis bor, mana bu yerda 5 tonnalik kolodis qilingan, shundan liniya tortib ketilgan sovuq suv, issiq suvga mana shu yerdan kolodisi bor. Bolalar o'ynaydigan maydongohi bor, bog'cha, litsey, Shokirov litseyi prezident maktabi bo'lgan, hammalaringiz bilasizlar bu narsani. Shunday 1000 so'm bilan yangi dehqon bozoriga borasizlar, 1000 so'm bilan kelasizlar. Rayon sentri. Kimga ma'qul kelgan bo'lsa videoni oxirigacha ko'ringlar, diqqat bilan. Podelitsa qilish esdan chiqmasin aka-ukalarim. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling. Oxirigacha ko'ringlar, like bosib qo'yinglar. Bismillahirrohmanirrohim. Videomizni boshladik. Ana aka-ukalarim, 3 xonali dom, 4 xona qilingan. Sizlarga ko'rsatib o'taman. Marhamat. Manzil yana aytib o'taman. Manzil Buxoro viloyati Jondor tumanida Shokirov litseydan kirib kelgan joyda 4-chi dom. 1-chi etajda joylashgan. Mana shu zali. Bu yoqdan eshigi ham yopilgan. Bu yoqdan podestdan kiriladi. Unisi uyda bundan oldingi bitta video qildik. O'tib ko'rishlaringiz mumkin. Bitta video qilib u yoqdan kirib kelinardi-ku, bularni uyiga bu yerdan kelib kiriladi. Mana bu yerda mana oshxona mebellari bor. Oshxona mebellari bilan tashab ketiladi. Hamma narsa, xolodilnik ham, jihozlari ham, nima narsa bo'lsa, ko'rib o'tirgan bo'lsangizlar videoda, jihozlar tashab ketiladi. Mana bu o'zlarining shaxsiy narsalari olib ketiladi. Bu yer ham bitta mana bemalol oshxonacha u yoqdan o'tib kelasizlar, bitta uyiga ketadi. Mana bu ikkinchi uyi. Mana bemalol jihozlari pardalar bilan ketdilar, ko'rpa to'shaklar olinadi, tamam, devorlar aboy qilingan, konditsioner bor, shtobi konditsioner bor. Aka-ukalarim, sizlarga yana bitta narsa, shuncha rasxod uyni olgandan keyin bitta atapleynacha qilsangizlar gaz berib pechkaga sig'maydi-da, вообще zo'r gaz. Konditsioner qo'ygan bular o'zi uchun. Mana bu mehmonxonasi, mana mehmonxonada ketadi. Pardalarni ham zo'rlardan qilingan, devorlarga mana gipsokartonlar urilib, chiroyligina qilingan. Mana bu yeri koridori, bu yoqda yana bitta uy bor. Bular bu yerga mana narsa qo'yish uchun joy qilib qo'yilgan, narsalari uchun. Bu shkaf ham tashab ketiladi. Nima ko'rib o'tirgan bo'lsangiz tashab ketiladi. Bu bitta uy. Bolalar uy qilsangizlar ham bo'ladi bu yerga. Bolalar o'tirishi uchun uycha qilib qo'ysangizlar ham bo'ladi. Detski xona deydi-yu, detski xona qilsangizlar bo'ladi. Mana bu yerga ham mana bitta xona. Pechka gumbulatadi. Gaz вообще zo'r. Aka keling, bitta gaz yoqingda. Televizor olib ketilsa kerak. A, televizor olasizlar? Yo, televizor ham tashlab ketasizlarmi? Ha, bu noaniqroq. Agar nima bo'lay aytgan bo'lsa, televizor tashlab ketiladi. Televizor tashlab ketiladi, lekin jihozlar qoladi, mana mebellari qoladi. Mana, gaz ko'ryapsizlar, pechkaga sig'maydi gaz. Вообще zo'r. Katyolcha qilib bo'lsa, o'chirib bering bo'lar. Katyolcha qilib bo'lsangizlar, yarimta gaz bilan ham zakkonni bo'ladi-da, aka-ukalarim. Bilyapsizlarmi shuni? Mana uylari. Bu bitta uylari bo'ldi. Mana bu uylarni ham ko'rsatdik. Pol bo'lgan. Bu anavi emas, beton emas, pol qilingan. Mana bu baland pol. Mana bu baland pol. Mana bu yerda pastda unisi uydagida narsa bor, mana. Narsalar qo'yish uchun joy qilingan. Mana bu yerda balkon. O'tirib choy ichadigan qilsangizlar ham biladi, har kimingizga bu yerga endi detski xona qilganmiz dedilar. O'g'limiz yotib turadi hozirda dedilar. Mana bu yerda mana gazlari, narsalari, hamma narsasi bor. Marhamat. Bu jihoz tashab ketiladi dedim man. Tashab ketiladi oshxona mebeli. Narsa o'zlarga kerakli narsalar olinadi, qolgan narsalar tashlab ketiladi. Mana bu yerda mana banyasi. Banya mana. Banya. Pechkacha bor, suvni istadigan, chiroyligina qilib mana. Ariston ham bor. Yo'q, endi gazdan o'qilish uchun
gazga. Prosta shunday qo'yilgan suv. Mana bu yerda mana tualeti. Adelna bu. Tualeti Adelna nasosga qo'yilgan. Kolodus ham bormi bunga suv tortadigan? Aha, kolodus ham bor. Bundan onisi ham atxotam ko'chaga ketadi. Alohida kolodus. İçimlik suviga ham, boshqasiga ham, ikkalasiga ham bor. İkkita kolodus qilingan. Mana uy. Narxiga keladigan bo'lsak, aka-ukalarim, bu uyning narxi $20,000 aytilyapti. $20,000 hali deligam qoladi. Bemalol. Maydoni necha kvadrat buni? 74 kvadrat maydonga uylari. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Men telefon raqamimni ekran yuzida qoldirib o'tyapman. Marhamat, kimga ma'qul keladigan bo'lsa, mana shu raqamlariga aloqaga chiqinglar. Men olib kelaman sizlarni, ko'rsataman mana shu uyni. Marhamat. Keyingi videolarimizda ko'rishamiz. Aka-ukalarim, uzoqlashmanglar. Yana bundan tashqari, bundan oldin bitta video qo'ydik. Hozir yana bitta uyni kutyapmiz. Uni ham videosini sizlarga ko'rsataman. Bir ketdan hamma uylarni ko'rsatib o'taman. Marhamat. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha, videolarimizni yoqayotgan bo'lsa, like tugmasi bilan baholab qo'yishni unutmanglar.